Marhabo us. Iymon va islom gavhari. Salatun noriya haqida. Salatun noriya haqida ma'lumot bersangiz, haqiqatda ham ishlarning yurishida uning ijobiy ta'siri bormi? Bismillahir rohmanir rohim. Arab tilida nor olov, alanga degan ma'nolarni anglatadi. Shuning uchun Salatun noriya, olovga oid salovat degan ma'noni ifodalaydi. Ushbu salovatni bunday nomlanishining sababini ba'zi ilm ahllari Salatun noriya ko'p o'qilishi fitna olovlarini o'chirishi bilan izohlaydilar. Umumiy ma'noda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ko'p salovat aytish duolarning ijobat bo'lishi, mushkullarning kushoyish etilishiga sabab ekani borasida ko'plab sahih rivoyatlar bor. Jumladan عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال إن الدعاء موقوف بين السماء والأرض لا يصعد منه شيء حتى تصلي على نبيك صلى الله عليه وسلم رواه الترمذي قال ابن كثير إسناده جيد يعني عمر بن الخطاب رضي الله عنه Nabiying sallallohu alayhi va sallamga salovat aytmas ekansan, qilgan duoying yer va osmonda to'xtab turadi. Undan biror narsa ko'tarilmaydi deganlar. Imom Termiziy rivoyat qilgan, Ibn Kasir bu rivoyatning isnodi yaxshi degan. Mashhur muhaddis olim Zayniddin Iroqiy ushbu rivoyat garchi Umar roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan bo'lsa-da, odatda bu kabi xabarlar kishining fikridan kelib chiqib aytilmasligi jihatidan marfu ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlari hukmidadir degan. Hibbon ibn Munqiz roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda shunday deyiladi. Bir kishi ey Allohning rasuli, duoyimni 3dan birini sizga salovat aytish uchun ajratayimmi dedi. U zot agar xohlasang mayli dedilar. 3dan 2sini ajratsamchi dedi. Mayli dedilar. Hammasini ajratsamchi dedi. Unda dunyo va oxiratingdagi g'am tashvishinga Alloh kifoya qiladi dedilar. Imom Tabaroniy Al-Mu'jamul Kabirda rivoyat qilgan. Salatun noriya ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga aytiladigan salovatlardan biridir. Lekin u biror bir sahih yoki zaif hadisda payg'ambar alayhi salom yoki sahobalardan rivoyat qilingan emas. U mashhur tariqat peshvosi Shayx Ahmad Rifoiy Quddisasir ruhidan naql qilingan bo'lib, u zotning tavsiyalari asosida ba'zi ixlosmandlar tomonidan hozirga qadar o'qib kelinadi. Ayniqsa uni 4444 marta o'qilishi natijasida Alloh taoloning inoyati ila hojatlarning baroridan kelishi, duolar ijobat bo'lishi tajribadan o'tganligi ko'pchilik tomonidan e'tirof etilgan. Salatun noriya matni quyidagichadir. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك والله أعلم.